Prezident Shavkat Mirziyoyev iyun oyi boshida poytaxtimizning Yashnobod tumanida bo'lib, aholining turmush sharoiti, bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari bilan tanishgan edi. Shunda davlatimiz rahbari davlat xususiy sheriklik asosida obyektdan barqaror foydalanish bo'yicha ko'rsatmalar berib, xususan suv sporti saroyini ta'mirlash bo'yicha olib borilgan ishlarni ko'zdan kechirgan edi. Gap shundaki, mazkur saroyning yana bir yopiq suzish havzasi tantanali ravishda foydalanishga topshirildi. Tadbirda Sport ishlari vazirligi, Toshkent shahar hokimligi, O'zbekiston sport faxriylari kengashi vakillari, quruvchilar mahalliy aholi vakillari ishtirok etdi. Sport mamlakatni dunyoga tanituvchi, xalqaro maydonda millat nufuzini oshiruvchi, qolaversa xalqlar o'rtasida do'stlik rishtalarini mustahkamlovchi muhim vositadir. Yurtimizda aholi, ayniqsa yoshlarni sportga faol jalb qilish, iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash masalasi shaxsan prezidentning doimiy nazorati e'tiborida. Shu bois so'nggi yillarda sportchilarimiz erishayotgan ulkan yutuq va muvaffaqiyatlarning sanog'iga yetib bo'lmaydi. Bugungi kun ham yashnobodlik sportchilar, yoshlar murabbiylar va ularning ota-onalar uchun unutilmas lahzalardan biri bo'lib qolishi shubhasiz. Sababi shu vaqt qadar tashlandiq bino deya qarab kelingan mana bu yerda zamon talablariga javob beradigan ko'rkam sport maskani zamonaviy inshoot qad rostladi. Qayd etish joizki, davlatimiz rahbarining joriy yil iyunda Yashnobod tumaniga tashrifi chog'ida bu obyekt loyihasi ham taqdimotlardan o'rin olgan edi. Qisqa vaqt ichida loyiha bo'lgan inshoot foydalanishga topshirildi. Prezidentimiz bu Yashnobodga kelganlariga bor yo'g'i 4 oy bo'ldi. Mana shu 4 oy ichida mana shu vazma qurilib topshirildi. Biz prezidentimizni har bir kelishlaridan xursandmiz. Buning uchun katta rahmat aytaman. Bunaqa qurilishlar davomli bo'lsin. Biz mahalla ahli, yashnobodliklar yillar mobaynida kutgan suv havzasini mana bugun qurib topshirilgan kuni. Qanchadan qancha ko'p mana shunaqa majmualar qurilsa, yangi O'zbekistonimizda yangidan-yangi chempionlar chiqadi. Ochilish marosimida qayd etilganidek, binoning to'liq yakunlanishi uchun davlat dasturi doirasida 24.5 milliard so'm mablag' ajratilgan. Natijada ushbu sport kompleksi ko'rkam qiyofa kasb etib, zamonaviy sport jihozlari bilan ta'minlandi. Mazkur ko'p tarmoqli yopiq sport kompleksida barcha xalqaro standartlarga javob beradigan suzish, sinxron suzish, suv polosi kabi sport turlari uchun sharoitlar mavjud. Sport kompleksida bir vaqtning o'zida 120 nafar sportchi futbol, basketbol, voleybol, stol tennisi hamda suv sport turlari bilan shug'ullanish imkoniga ega. Oldinlari bunaqa basseynlar bo'lmagan bizda. O'rtoqlarim bilan u Beruniyda uzoq basseynga qatnab yurardik. Lekin bunaqa sharoit bo'lmagan edi. Xudoga shukr, mana mashinaqa basseynlar qurildi, zo'r-zo'r zamonaviy basseynlar, zallari bor, sport zal hammasi bor, basketbolni zal. Endi bemalol o'rtoqlarim bilan shu yerga qatnashib yuramiz, mazza qilib. Natijalar xudo xolisi Tailandga tayyorgarlik ketyapti. Xudo xolisi Osiyoda birinchi o'rinni olishga harakat qilamiz. Mazkur suv sportiga ixtisoslashtirilgan ko'p tarmoqli kompleks 3 qavatdan iborat bo'lib, bunda 120 o'rinli tribuna, 21 metrga 50 metr o'lchamli suv havzasi, 12 metrga 24 metr o'lchamli sport zal, 24 o'rinli yotoqxona, 50 o'rinli oshxona hamda 20 metrga 40 metr o'lchamli sun'iy qoplamali futbol maydoni mavjud. Men mahalla yoshlari yetakchisi sifatida mana shu suv havzasi ochilganidan juda ham xursandman. Chunki bizda mahallamizdagi yoshlarni sportga jalb qilish maqsadida biz sport havzamizda 18 ish joyi tashkil etilib, 18 nafar ishsiz fuqarolarni band etildi. Sport to'garaklari orqali yoshlarimiz sog'lom chiniqadi, sog'lom kelajak avlod shakllanadi. Yoshlarimizga berilgan imkoniyatdan juda ham minnatdormiz va prezidentimizga rahmat aytamiz. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, suvda suzish ayniqsa o'smir organizm uchun juda foydali. Sababi bu jarayonda tanadagi barcha mushaklar faol harakat qilib chiniqadi. Natijada qon aylanish tizimi, o'pka, yurak faoliyati yaxshilanadi. Suzish yosh organizmga quvvat beradi, immunitetni mustahkamlaydi. Suvda suzgan kishining asablari tinchlanib, kayfiyati ko'tariladi. Bugun vatanimiz shonini mardonavor himoya qilayotgan yigit-qizlarimiz soni kun sayin oshib borayotgani quvonarli. Bu kabi zamonaviy sport inshootlari yurtimiz yoshlarini sportga yanada kengroq jalb etib, ular orasidan yangi chempionlar, olimpiya va paralimpiya o'yinlari sovrindorlari yetishib chiqishiga beqiyos imkoniyatlar yaratishi shubhasiz.